Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun biz sizlar bilan 15-darsimizning ikkinchi qismini boshlaymiz. Hop, 11-misolga kelganmiz. Ifodaning qiymatini toping deyilyapti bu yerda. Mana shu ifodaning qiymatini topishimiz uchun buni avvalambor mahrajini irratsionallikdan qutqarib olishimiz kerak bo'ladi. Mahrajini irratsionallikdan qutqarish uchun mahrajida mana ko'rib turibsizlar 3 minus 7. Mana shuni irratsionallikdan qutqarish uchun buning teskari ishoralisiga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Ham mahrajni, ham suratni. Ya'ni hop 3 plus 7 bo'lsa bu holatda mana buni o'zi endi mahrajga ham suratga ham mana buni plus ishoralisiga ko'paytirishimiz kerak. Ya'ni 3 plus 7 mahrajda esa mana shuni plusdek, ya'ni 3 minus 7 yu 3 plus 7 minus mana bu ham xuddi shunday yoziladi. 3 minus 7 hamda yana mana bu mahrajni minus ishora, ya'ni qarama-qarshi ishorasi 3 minus 7 bo'ladi. Mahrajda esa mana buni yana minus ishoralisi 3 plus 7 bittasi, ikkinchisi esa 3 minus 7. Mana shu ko'rinishda bo'ladi. Endi mana bu ikkita bo'lganligi uchun bitta deb kvadrat deb yozishimiz mumkin bo'ladi va uni kvadrat formulasiga asosan ochib chiqamiz. Ya'ni 3 ning kvadrati 9 plus hop mana buni kvadrati bo'lsa 3 ni 2 ko'paytirsak 6 7 plus 7 ga ajradi. Kvadrat oshirildi bunda. Endi mahrajda haligi a kvadrat minus b kvadratni ikkita qavsga ajratsak a minus b hamda a plus b ga ajrardi. Demak bu nimaga teng ekan? 3 ning kvadrati 9 ga hamda minus mana buni b deb o'ylasak bu 7 ning kvadrati. Bu esa 7 ga teng. Bu bir tomon. Endi ikkinchi tomonda mana buni minusi, ya'ni mana buni minus bo'ladi. Bunda mana bu minus ishoraga aylanadi. Ya'ni 9 minus 6 7 plus 7 mahrajda ham xuddi shunday mana buni yana o'shani aytsa yana 9 minus 7 tenglik. Endi 9 dan 7 kelsa 2, demak bu mahrajlar bir xil bo'lganligi uchun ularni bitta deb yozib olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni 9 ga 7 ni qo'shsak 16 plus 6 7 hamda minus 16 plus 6 7. Mahrajda esa 2 tenglik. Demak 16 lar ayrilib ketadi. Bu yerda 6 ga 6 ostida 7 bo'lsa 12 ostida 7, 2 ga bo'lsak 6 ostida 7 qolar ekan. Bu esa mana C chopidir do'stlar. 12-misol. Ifodani soddalashtiring deyilyapti bu yerda. Soddalashtirish uchun avval mana buni mahrajini irratsionallikdan qutqaramiz. Ya'ni suratiga, ya'ni mahrajiga hamda suratiga mana bunga qarama-qarshi bo'lgan ishorali sonni ko'paytiramiz. Ya'ni 19 qavsida ostida 20 minus plus bo'ladi. Qarama-qarshi, ya'ni minus plus. Suratga hamda mahrajga ko'paytiramiz. Mahrajga endi mana buni minusi plus ko'paysa bu a kvadrat minus b kvadrat formulaga asosan tushib qoladi formulaga. Ya'ni 20 ning kvadrati hamda minus 1 ning kvadratiga teng bo'ladi. Buni esa 20 minus 1 deb yozish mumkin bo'ladi. Minus 2 ostida 5
plus 3 teng. Endi mana bu 20 dan 1 ketsa 19, mana bu 19 bilan qisqaradida bu tenglik. Demak, mana bu 20 degani 5 ko'paygan 4 degani. 5 o'rnida qoladi, 4 dan 2 chiqadi bizdan. Demak, 2 ildiz ostida 5 plus 1 minus 2 ildiz ostida 5, mana buni ko'chirib yozyapman hozir, plus 3 tenglik. Endi mana bu bilan mana bu ayriladi. 1ga mana bu ishora plus bo'lgan, mana bu ham plus, mana bu ham plus. Demak, bir-biriga qo'shilib 4ga teng bo'lar ekan. Bu esa mana do'stlar D javob ekan. Xo'p, D javobga teng bo'lar ekan. Endi xo'sh, 13-misolimiz. 13-misolimizda ifodaning qiymatini toping deyilyapti bu yerda. Ya'ni mahraj hamda suratiga bu yerda qarama-qarshi ishoralarini ko'paytiramiz. Ya'ni bunga 4 minus ildiz 2, bunga da 4 plus ildiz 2. Shunda mana bular kvadratga teng bo'lib qoladi. Ya'ni ikkita bo'lganligi uchun bir-biriga ko'paytirilganda ildiz 2ning kvadratiga teng bo'ladi suratlari. Mahrajlari esa mana buni kvadrati 16 minus ildiz 2ning kvadrati 2 ga teng bo'ladi. Minus mana bu esa 4 plus ildiz 2ning kvadrati. Mahrajda esa yana 16 minus 2 ga teng bo'ladi. Tenglik. Demak, bu mahrajlar bu yerda 14 ekan, mahraj 14 deb yozamiz. Mana bu buni bu yoqqa yozamiz. 4 minus ildiz 2ning kvadrati minus 4 plus ildiz 2ning kvadrati. Tenglik. Endi bu yerda mana buni ham ikkita a, buni a desak-da, buni b desak, kvadratlarni ikkita qavsga ajraydi. Ya'ni a kvadrat bo'lsa a minus b, a plus b qavslarga ajraydi. Xuddi shu formuladan foydalanamiz bu yerda ham. Demak, 4 minus ildiz 2 minus 4, mana bu minus mana buni ichiga ta'sir qiladi-da, minus ildiz 2 bo'ladi birinchi qavsimiz. Ikkinchi qavsimiz esa 4 minus ildiz 2 plus 4 plus ildiz 2 ga teng bo'ladi ikkinchi qavsimiz. Mahrajda esa 14. Tenglik. Endi mana bu 4 bilan mana bu 4 ayriladi bu yerda. Mana bunda esa 2lar ayrilib ketadi. Demak, minus ildiz 2, minus ildiz 2ni qo'shsak, minus 2 ildiz 2 bunga teng bo'ladi. Minus 2 ildiz 2 ko'paytirilgan. Mana bu esa 4 ni 4 ga qo'shsak 8. Mahrajda esa 14. Demak, mana bu bilan mana bu qisqarsa 7 mahrajda. Demak, minus 8 ildiz 2 taqsim 7 degan javob bo'lar ekan bu yerda. Bu esa do'stlar mana A javobda. Demak, 14-misolimiz. Misol deyilyapti. Soddalashtiring deyilyapti bu yerda ham. Xuddi boyagidek foydalanamiz. Mana buni mahrajni avvalambor irasionallikdan qutqaramiz. Ya'ni qarama-qarshi suratiga ko'paytgan suratni hamda mahrajni. Qasmchida ildiz 20 minus 1. Mahrajda esa mana buni plusi hamda minusi bo'lganligi uchun 20 ni ildiz 20 ni kvadrati hamda minus 1 ni kvadrati degan formulaga tushib qoladi. Ya'ni ildiz 20 dan kvadratdan 20 chiqadi. 1 ni ayirsak minus 1 bo'lib qoladi. Plus 6 minus 2 ildiz 5
tenglik. Endi mana bu bilan mana bu qisqaradi. Chunki mana 20 dan 1 ketsa 19 qoladi bu yerda ham. Demak, mana bilzosda 20 degani 4 ko'paygan 5 degani. 4 dan 2 ildizidan chiqadi-da, ilzosda 5 qolib ketadi bu yerda. Minus 1 plus 6 minus 2 ilzosda 5. Demak, ilzosda 5 lar ayriladi. Mana bular minus 1 plus 6 bu degani 5 ga teng degani ekan. Bu esa mana B javobi do'stlar. Demak, hop 15-misolimiz. Hisoblang deyilyapti bu yerda ham. Hisoblash uchun avvalambor mahrajlarini qarama-qarshi sur'atga ko'paytiramiz va mahrajni irratsionallikdan qutqargan bo'lamiz. Ya'ni mana bunga qarama-qarshisiga ko'paytirish sur'atiga xuddi shuni minusiga ko'paytiramiz, mahrajga ham xuddi shuni ko'paytiramiz. 2 minus ilzosida 3 mahraj. Mana buni qarama-qarshisiga ko'paygan vaqtda a kvadrat minus b kvadrat formulasiga tushib qoladi. Shu formuladan foydalanib 2 ning kvadrati 4 deb yozamiz. Hamda mana bu ishora minusiga aylanadi. Minus ilzos 3 ning kvadrati 3 ga teng. Buni yozamiz. Bunda ham qarama-qarshisiga ko'paytiramiz. 2 qasdida ilzosda 3 plus 1 mahrajda esa mana shuni qarama-qarshi bo'lsa, yana baribir minusligi ilzos 3 ning kvadrati 3 minus 1 tenglik. Demak, mana 4 dan 3 ketsa 1 qoladi-da, yozilmaydi. 2 minus ilzosda 3 qolyapti bu yerda. Plus mana bu 3 dan 1 ketsa 2, mana bu 2 bilan qisqartirsak tepada qolmaydi. Shunda ilzosda 3 plus 1 qolyapti bu yerda. Mana ilzos 3 ga ayriladi-da. 2 ga 1 ni qo'ysak 3 ga teng bo'ladi. Bu esa mana B javobi do'stlar. Hop, 16-misolimiz. Bu yerda soddalashtiring deyilyapti. Tenglik. Soddalashtirish uchun mahrajni irratsionallikdan qutqaramiz. Ya'ni mana bunga qarama-qarshisini ko'paytiramiz. Ilzosida 5 ko'paygan ilzosida 5 plus 2. Mahrajiga ham uni qarama-qarshisini ko'paytirsak 5 minus 4 ga aylanadi mahraj. Minus mana bunda ham xuddi shuni amalni bajaramiz. 10. Ya'ni buni qarama-qarshisini ko'paytirmaymiz. Mahrajiga ham sur'atiga ham ilzosda 5 ni ko'paytirsak mahrajni irratsionallikdan qutqargan bo'lamiz. Ilzosda 5 u mahrajda 5 ga aylanib qoladi. Mana bu bilan mana buni bo'lib yuborsak bu yerda 2 qoladi. Minus tenglik. 5 dan 4 ketsa 1 yozmaymiz. Ilzosda 5 ni ilzosda 5 ko'paytirsak 5 plus ilzosda 5 ni 2 ko'paytsa 2 ilzosda 5 minus 2 ilzosda 5 qolgan bu yoqda ham mana bu ayrilib 5 degan javob qolar ekan. Bu esa mana Y javobi do'stlar. 17-misolimiz. Ifodaning qiymatini toping deyapti bu yerda. Mana shu ifodaning qiymatini topishimiz uchun barchasini mahrajini irratsionallikdan qutqarib olamiz. Irratsionallikdan qutqarib olish uchun mahrajidagi ishorasiga qarama-qarshi bo'lgan xuddi shu sonlarning qarama-qarshi ishorasini ko'paytiramiz. Shunda mahrajini irratsionallikdan qutqarib olib hisob-kitobni boshlaymiz. Demak, mana bunga minusligini ko'paytirsak sur'atiga ham ko'payadi. 2 minus ilzosida 3. Mahrajda uni minus ko'payganligi uchun buni ham kvadrati minus buni ham kvadratiga aylanib qoladi. Demak, 2 ning kvadrati 4. Mana buni kvadrati minus ilzos kvadrati 3 yozamiz. Plus 2 qarshisida ilzosida 5 plus ilzosida 3. Mahrajda uni qarama-qarshisi, ya'ni 5 ning kvadrati ilzos 5 ning kvadratidan 5 chiqadi, minus 3. Minus mana buni qarama-qarshisi
2 minus 5 mahrajda 4 minus 5 ga aylanadi. Tenglik. Endi bu yerda 4 dan 3 ketsa 1 yozmayman, shuning uchun 2 minus 3 shuni yozaman. Plus 5 dan 3 ketsa 2 da 2 bilan qisqaradida 5 hamda plus 3 qolyapti bu yerda ham. Mana bundan 4 dan 5 ni ayirsak minus bo'ladida, minus 1. Bu minus ishora mana bunga ta'sir qilib plusga aylanadida 2 minus 5 qolar ekan. Demak, 5 lar ayriladi, 3'lar ham ayriladida 2 va 2 qolyapti. Buni bir-biriga qo'shsak 4 ga teng bo'ladi. Bu esa A javobdir do'stlar. Xo'p, 18-misolimiz. Soddalashtiring deyilyapti bu yerda ham. Demak, soddalashtiradigan bo'lsak, mana buni ham, mahrajni ham qarama-qarshi choralar ko'paytiramiz. Ya'ni 3 plus 2 qarama-qarshisi 3 minus 2. Mana bunisi esa mahrajni ko'paytirsak 3 va hamda minus 2 kvadratlari bo'ladi. Ulardan 3 minus 2 degan hosil bo'ladi. Plus 2 minus 3 taqsim 4 minus 3. Qasm qilamiz. Ko'paytirilgan 2 plus 2. Tenglik. Demak, 3 dan 2 ketsa 1 yozmaymiz, shuning uchun 3 minus 2 plus 2 minus 3 2 plus 2. 3'lar ayriladi. Demak, bu yerda mana bu 2 bu yoqqa o'tadida 2 minus 2 hamda 2 plus 2. Bu esa a kvadrat minus b kvadrat formulasiga asosan bo'lib 2 ning kvadrati minus 2 ning ham kvadratiga teng bo'ladi. Bu degani 4 minus 2 degani. Bu esa 2 ga teng javob. Bu esa mana C javobi do'stlar. Hop, 19-misolimiz. Soddalashtiring deyilyapti bu yerda ham. Soddalashtiradigan bo'lsak, demak, yozamiz. 4 o'z 2 kar 7 14, 1 ni qo'shsak 15. 15 taqsim 2 minus mana buni yozamiz. 2 o'z 10 shundayligicha yozamiz. 2 o'z 3 hamda minus 2 hamda minus 10 o'z tenglik. Endi yozamiz. Ya'ni mana buni qarama-qarshisiga ko'paytiramiz. Surat hamda mahrajni. Shunda irratsionallikdan qutqarib qolamizda. Hisob-kitobni boshlaymiz. 4 o'z 15 taqsim 2 minus mana buni qarama-qarshisi, ya'ni 2 o'z 10 ko'paygan qarshida 2 o'z 3 plus o'z 10 deb yozamiz suratga. Mahrajda ularning kvadratlari, ya'ni 2 o'z 3 ning kvadrati bu degan 4 ko'paygan 3. 4 ko'paygan 3 4 ko'paygan 3 12 ga teng. Mana bu esa minus 10. 12 dan 10 ketsa 2, mana bu 2 bilan qisqartirib yuboramizda. Demak, bu yerda 4 ko'paygan mana buni suratini 15 ni 30 deymizda.
mahrajini 4 deb olamiz. Shunda mahrajini chiqarib yuboramiz. Hop, minus 10 ni 10 ga ko'paytirsak, demak, qarshiga 2 izohida 30 hamda minus izohida 10 chiqadi. Ko'paytmasdan. Demak, mana bu 2 4 dan 2 chiqadi, mana bu bilan qisqarib ketib 2 qoladi bu yerda. 2 izohida 30 minus 2 izohida 30 hamda minus 10. Tenglik mana bular ayriladida minus 10 qolar ekan. Javobda. Bu esa mana B javobi do'stlar. 20-misolimiz. 20-misolimizda ham kasrning mahrajini irratsionallikdan qutqaring deyilyapti bu yerda. Qutqarish uchun demak, mahrajiga qarama-qarshisini ko'paytiramiz. Ya'ni qanday qilib olamiz buni? Mana buni alohida bitta qarz deymizda, mana buni, demak, mana bu ishorani qarama-qarshisiga ko'paytiramiz. Demak, 1 plus izohida 2 plus izohida 3 suratiga ko'paytiramizda, mahrajiga ham xuddi shuni ko'paytirganimizda 1 plus izohida 2 ning kvadrati minus izohida 3 ning kvadratiga teng bo'lib qoladi. Demak, 1 plus izohida 2 ning kvadrati minus izohida 3 ning kvadratidan 3 chiqadi. Tenglik. Demak, endi suratni shundayligicha ko'chiramiz. 1 plus izohida 2 plus izohida 3 mahraj. Mana buni kvadratga oshirsak 1 plus 2 izohida 2 plus 2 ga teng bo'ladi, minus 3. Tenglik. 2 ga 1 ni qo'shsak 3, 3 ni ayirib yuborsak 0 ga teng bo'ladi. Demak, faqatgina mana bu qolar ekan mahrajda. Uni mahrajini irratsionallikdan qutqarish uchun xuddi shuni o'ziga izohida 2 ni ko'paytirsak bo'ldi, mahrajiga ham suratiga. Demak, izohida 2 ni suratiga ham mahrajiga ham ko'paytiramiz. 1 plus izohida 2 plus izohida 3 mahraj ko'paytirganimizda izohida 2 chiqadi, 2 ga ko'paytirib 4 ga aylanadi. Demak, tenglik izohida 2 plus 2 ga 2 ko'paytirib 2 chiqadi, plus izohida 3 emas 6 ga aylanadi. Chunki mana bu 2 ko'payadi. Mahraji esa 4 ga teng bo'ladi. Demak, bunday javob mana ko'rib turibsiz do'stlar, mana E javobi turibdi. Faqat ikki bilan mana buni almashtiramiz.